Hozir bitta qiziq voqea bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin hozir. Ko'ryapsizlar, mana Hakimiy. Bu yoqda ham bitta Hakimiy. Qiziq holat. Mana montaj desa, montaj emas, joyiga joy almashadi. Bunaqa baglar bo'lib turadi, akkauntda ham ko'rishingiz mumkin mana. Hop, bu yoqqa qo'ysam ham bo'larkan. Hop, bu yoqqa qo'yib ko'ramiz. Yo'q. И Gabriel ikkita bo'lib qoldimi endi? Voy, kimni joyiga qo'ysa, o'sha bo'lib qolyapti shekilli. Hop, Desiyalini qo'ysa, Desiyali ikkita bo'ladimi endi? Hop. И Desiyali ikkita bo'lib qolyaptimi? Hop, Desiyalini Ronaldoni joyiga qo'yamiz. Endi Ronaldo ikkita bo'lib qolyapti. Qoyil. Uchta Ronaldo bitta akkauntda.